Clea bilan afsonaviy onlarni yarat. FIFA 2026 rasmiy homiysi. Bugun biza Ahror Alixonov bilan karting, Sig'mayapman-u. FIFA, tir, workout, Mortal Kombat, shaxmat, bilyard, dart sport turlarida bir-birimizga qarshi battle qilamiz va bizni birinchi sport turimiz kema bo'ldi. Ey, uchirtirib yuboraman. Qarang, sizni bo'yingiz baland bo'lgani bilan hamma sportlarda men yutaman va bizada birinchi shart. Nima shu streliymi? Bizda birinchi shart kemada ushbu qirg'oqqa borib qaytib kelish kerak bo'ladi. Kim birinchi qaytib kelsa, o'sha shart g'olibi bo'ladi. Men kemada bundoq qilaman-u. Aha. Siz o'shanaqa aborot qilishingiz uchun qilishingiz kerak, tushunasiz? Hozir videoda o'zingiz Bundoq qilaman, bo'ldi, ketdi mana. 1 2 3 ketdi. Hoppa. Xatga tush kerak. Nima deyotgandi bu bola menga tushunmadim. Oy oy oy. Yomon haydayman-da shu joyda. Voy! Voy! Voy, juda ozgina qoldi. Hozir o'tib ketamiz bolalar. Let's go. Bo'ldi, brat, yutqizdim. Voy. Qalta tamom katta bolalar. Shu joyda videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Aka kelib ko'rib turganlar deb mana bizni birinchi keldi. Endi qaytib ketishimiz kerak. Faqat oldiga ichib olib boraylik. Hozir aylanib olaylik, jigarim. Shoshmaymiz, в принципе, Ketdi, aylanamiz. Operator bilan gaplashib ketolmas, sorry, ребят. Qani? Ular qolib ketdi, bizni tezroq o'tib olishimiz kerak. Ketdi. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ko'rib turganlardek aka ukalar, biz birinchi yetib keldik. Qani, aka ukalar, bizda keyingi shartimiz biz Ahror bilan kartingga keldik. Все, okey. Karting haydashni bilasizmi? Yo'q, lekin karting bir marta haydaganman. Atak Atak Onix rusumli avto avto Xullas, aka ukalar, birinchi bor ko'rib turganlardek Ahror mana Dream Parkdamiz, hozir karting kelganmiz. Bilaman, qiziyotgan ekan. Birinchi bo'lib haydaydi. Ko'ramiz, necha sekundda kelar ekan. Undan keyin men haydayman. Ahror boshlaydi hozir. Davay, tayyormisiz? Davay. 1 2 3 ketdi. Sekundomerni men o'lchamayman, chunki bizda O'zbekistonda yagona bo'lgan avtobloger Shohrux AC o'lchab beradilar. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Hozir Ahror mana ketdi. Biz uni sekundini o'sha birinchi krugga aylanib kelganidan keyin bosamiz va shu 4 ta krugga men krugga bosib turaman. Shu 4 ta krugdan qaysi biri eng yaxshisi bo'lsa, o'sha krug hisoblanadi va Zafarda ham xuddi shu narsa qaytariladi va kimda eng tezroq aylanib chiqqan bo'lsa, o'sha yutadi do'stlar. Menga podeshka qilasiz? Yutinglar, muhimi bo'ldi. Ko'rib turganlaridek kartingimizni Ahror birinchi bo'lib boshlab berdi va u birinchi urinishini o'zida 45 sekund yurdi. Ikkinchisida esa 44 sekund. Ko'ramiz, men Ahrordan o'tib keta olamanmi, yo'qmi? Hamma chiqsa chiqib. Cho'tam Ahror. Ahror mana 4 ta krugi va shu 4 ta krug ichidagi eng oxirgi krug, ya'ni 4-krugi bo'ldi. 41 sekund 67 millisekund. Oh, bu ancha ancha zo'r. Yaxshi bu. Yaxshi, yaxshi. Menga yaxshi. Endi men navbatim, ko'ramiz. Ahror 41 sekundni nechadir yurdi. Mayli. Do'stlar, mana hozir Zafar уже boshladi. Hozir birinchi krugdan o'tadi. Boshlaymiz. Nima deb o'ylaysiz, Ahror? Zafar yaxshi haydaydimi yo'qmi? Ritorik savollar bermanglar, iltimos. Конечно, yutadi, brat. Tak, mana Zafar kelyapti, birinchi krug. Zafar Kim tez Zafar qattiq haydayapti lekin-da. Ko'ramiz Zafar qanaqa rezultat ko'rsatadi. Mana kelyapti Zafar. Nuka, nuka, nuka. Qani, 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 qani. 4 sekund. Всё, yutqizdim. Bittada. 33, 33 даже. Uy, kamayapti. Kamayapti. Да, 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 да. No, mana, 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 qani. Ya, boyagi ikkinchi круг yaxshi chiqdi. Ikkinchi круг yaxshiroq chiqdi. Sekund, sekund yo'qotdi, lekin shunaqa burilish sekund yo'qotishga olib keladi. Oxirgi круг Zafarni mana. Da. Eng yaxshi круг i o'sha ikkinchi круг i bo'ldi, 33 sekund. Lekin biz Zafarni hozir aldaymiz. Zafar, xafa bo'lmang, xafa bo'lmang. Kulish yoqmayapti. Jigarim, o'zingizni kanalingizda bilan kartingda yutqazish qanchalik to'g'ri? Реально, Xafa bo'lmang. 43 sekund ko'tpalagan. Millisekundlarga yutqizib qo'ydingiz. Millisekundlarga yutqizib qo'ydingiz. Zafar, Ko'rib so'raymi tushunyapsizmi? bitta? Ko'rib so'rang. Xo'p, xafa bo'lmang, lekin to'g'ri tushuning mani. Yutdingiz, yutdingiz, mayli. 33 43 Bizda keyingi challenge. Yo yo yo, aka ukalar, bizda keyingi shart ko'rib turganinglardek Bala Stationdamiz. Mana shu kelganimiz xato bo'ldi, chunki san bilasan, брат. FIFA o'ynashni bilasizmi o'zi? Operator bilan eshitdingmi, jigarim? Sorry, sorry. Umrimda umuman FIFA 2026 o'ynamaganman. Реально? Да. FIFA o'ynaganmisiz o'zi? Нет. Только PES. Faqat PES. Qarang, lekin 2013. qarang, lekin men sizga поддаваться qilmayman, конкретно жестко o'ynayman. Okey. Okey? Okey. Всё, давай, давай. Yes. Sizlarga FIFA yoqadimi yoki PES 2013? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Menga лично FIFA 2008 yoqadi. Oo, qarang, men chapga o'taman. Qaysi biri tepadi, qaysi biri реально говорю, не знаю. Uzun pas bu ko'taradi. Anaqa Bu tepadi. Salto otib tepish uchun. Yo'q, bu ko'taradi, ko'taradi. Tepish uchun mana. Ah. Bu pas. Pas. X. Tushundingizmi? Pas. Давай. Okey. Mana bu, Qaysi mana bu yuguradi? yuguradi. Hala Madrid. Real Man Madrid. odam emas edim agar man Barsani olmaganimda. Boshlaylik, yarim. I'm Guy Mowbray and I'm Ketdi. joined by the ever knowledgeable Stuart Robson. Jim o'ynar ekansiz, a? Action from La Liga EA Sports on Давай, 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 давай. Qani, ketdi mana. Yo, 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 yo. We can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which one Yi. Voy. Первый gol, birinchi gol. Birinchi gol 5-minutda. Dani Olmo, bro. Now what comes next? Voy! Ozgina qoldi. To'g'ri, jigar, to'g'ri. Hozir tepaga mana bunaqa qilsam, Boraverasiz. Of, deb tepasida. Bam! Nicely stopped and held by it to be in. This has to be. Well, you have the standard applause. Vau. Agar do'pigacha borsak, сразу penaltiga o'tamiz. Be promising. Alda fantastika. Bu kirib ham ketar ekan. There's another, and they're running away with it now. It's become a question of just how many they vision. And then Wow. hat-trick. He'll be Wow. taking the match To'rtinchi gol. Another goal, and the sort of day supporters dream of and will savour for a long, long time. Now, and it. Oh, it silenced this crowd. Yo, yo, yo. Это голешник. Of course it's in. Bilan stopni bossam ham gol uryapti. To'qqizinchi. Could be able to finish this. Oo! Qanaqa qanaqa bo'ldi? 10-0. 10-0. Bos, gaz. Opportunity now, В смысле, urolsangiz gaz. and they've scored. Это Zaten o'zi video запись ketyaptimi? 11. From the Давай, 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 делай, делай. Siz yomon ko'rar ekansiz, a? Bu. Wow. Gol! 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 Mana kim urdi? Mbappe urdi. Toshbaqa ham urdi. Decisive as they come. It's in. A well-taken goal, and no wonder he's off celebrating. Много не буду выебываться, челик. 12 1, 12 1, 10 2 1. 21. Hayotida bo'ldi. Mana maza qilib yetgan o'yin FIFA bo'ldi. Da, tan olaman. Xullas, ko'rib turganinglardek, tan olaman, FIFAda kayf qilib yutdi, lekin bu hali hamma battleda yutdi degani emas. Yo, bunaqa позор dan keyin уже hamma o'ntasini yutqizdingiz degani, братан. Sorry, sorry. Mayli, mayli. Ahror, tabriklayman. FIFAda yutdi. Realchilardan uzr so'rayman. Если что, uzr. Qaranglar, xorlab tashladi reallar. 12-1, блядь. Это что такое? Bilib turibman-da, Barselona kuchliroq baribir. Но, bunchalik emas-da endi. Bizda keyingi shartimiz turnikda kim ko'p osilib turish. Sasaydim. Sizni bo'yingiz baland-u. Sani ko'tarib yuboraman. Let's go. Ay. Ket. Qara, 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 qara. Sen mana bunisiga osildi, Aha. men mana bunga osilaman. Bir-birimizga qarab turamiz, aka. Такой-да. Bo'pti, sizlamga oshiling, osh, osh, osh. Ash, ash, ash. Ketdi. Balki oyog'im yerga tegib qoldi-da. Oyog'ingizni ko'tarasiz-da. Olasam, anaqa bundoq, that's all. Yonma, yonma. Ketdi. Ketdi, давай. Sakra olasanmi? O, mana, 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 mana. Bu, mana mana shunga osilsam. Mana shunga osil. Da, sakra olasanmi? Kel, yordam. Voy, yo o'zim chiqaman. O'zim chiqaman. Да, делай грязь. Bittada osilamiz-da. Давай, давай, давай. Bormi? Sekundomer bormi? Tayyormisan? Бля. 1 2 3. Ye! Ye! Bu подготовка edi. Qisib tur. И boshlab turaman bu. Нифига себе. Boshdan. Boshidan, bosh. Boshidan. Qo'lim sirpanib ketyapti-da. Ya'ni yo'qmi, oxi yo'qmi? Bundoq qiladi yo'q. Melmi? Okey, okey, ey bilaman, Voy, qo'lim qiyin og'rib ekan, qoldi. anchadan beri физический нагрузка bo'lmaganiga Ha, faqat моральный. Biz эмоциональный charchaymiz-ku. А. Творческий inson baribir. Моцарт, bro. Ana, rassom Ahror. Ketdimi, go'mi? Да, да, да. 1 2 3. Еще man harakat ham qilishim kerak. Oyoq qo'yib turishim. Xullas, bo'ldi. Ahror. Bekor man chaqirding lekin. Sportda demak Ahrorni ozgina qiynirganmiz. Bizda keyingi shart. Bizda ko'rib turganinglardek keyingi shart американский bilyard o'ynaymiz. O'zi Kim boshlaydi? Farqi yo'q, xohlasangiz o'zingizki. Farqi yo'q, boshlayvering. Boshlayveraymi? Boshladim. Okey, правила larni bilasiz, to'g'rimi? Конечно, bilaman, siz yorish. Понял. Qara, qorani tushirib qo'ysam, сразу yutaman, to'g'rimi? Сразу yutqazasan. Voy. Давай. Бот, блядь, хуйсос. Опа, спасибо. Ko'rding, a? Aha. O'rgan olding, a? Aha. Voy. Ko'rding, a? Voy. O'rgan olding, a? Voy. Bila, men buni urolmayman, ne baribir. Aha. Voy! Tegdi lekin. Foul bo'lishi kerak, chunki o'zi sharingizga tegmadi. Bo'pti, foul bo'ldi. Qo'ysin, oling. Foul bo'ldimi? Любой Ha, joyga oling, qo'ysam oling, bo'ladi. Okey. Ha, o'zim tushirib beraman hozir. O, qorani ham tushirib bering, jigarim. Voy, jani oxirida ko'ramiz. Aytib qo'ying, kim qorani tushirib yuborsa, hamma toshdan tushirishdan oldin yutqazadi. Oy oy oy. Uy, bular qanaqa qilib? Уже вижу, что tushiramiz. Voy. I i. Grand Master'siz, bro. Перчатка laringiz yo'qmi? Bor. Olyapsiz-da. Botlarga qarshi перчатка da o'ynamayman. Voy, Брат, nima qildingiz? Rahmat. Mani Еще tegmadi. foul. Oy oy oy. Qora qoldimi? Да. Men buni tanlayman. Okey. Tanlash kerak-ku, to'g'rimi? Qaysi Да, birini? да, да, да. To'g'ri. Aha. Uy! Soki, soki. Qiziq qarang. Просто лошара. Voy. Voy, брат, nima qolsiz? Oqini emas, lekin qorasini tanladim. Oqi tushib ketsa ham yutqazadi, bilasizmi? La, la. Okey. Man Oxum, прикол bo'lsin, man bitta tanlayman. Okey? Чё там, челик? Чё там, челик? O'zi mana bu turibdi, anti tanlasa bo'ladi. Но, aura, aura ishlayapti. Yes! Semma, bro, god damn. Повтор da ko'rsata olinglar mani удар imni. Yes! Bu shartda men g'olib bo'ldim. Keyingi shartga o'tamiz. Xullas, bizda keyingi shart Ahror bilan shaxmat o'ynaymiz. Shu yerda ham yutaymi? Yana muzika bo'ladi. Shaxmat o'ynashni bilasizmi? Ну да, Aziz o'rtog'im bor, o'rgatgan bir ikkita. Oo, Uschess, yaxshi. Bunaqa jurishlarni faqat Uschessni obunachilariga qo'llaninglar. A few moments later. Bilasizlarmi, xayolimga nima kelyapti Zafarga yutib? Ikkita dona so'z. Делай, грязик, делай. Xullas, bizni zerikib va nihoyat 1 soat o'ynabmiz, брат. Naq 1 soatda va bizda necha bo'ldi? Shuncha o'ynadik, necha ikkita shoh qolib ketdi. 1 soat. Nima qilamiz? 0-0 qilamizmi yoki 1-1 ball beramiz? 1-1 bo'lsin. Ikkalamiz ham достойно o'ynadik chunki. Man Sindarov, Hikaru. Vo. Xullas, bizda keyingi raund, ya'ni bizning battle'imizda Mortal Kombat 1. Round 1. Fight. Voy, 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 voy. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy. Voy. Yana fatality bu. Fatality ishlatdim. Tugaturadi bu fatality. Oy, oy, oy. 1-0 Sasembo, блядь. Ketdi ikkinchi raund. Round 2. Fight. Voy, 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 voy. Oy, oy, oy. Yurar ekanman, прикинь. Voy, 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 voy. Voy. Nima bo'lyapti, брат? Nima bo'lyapti? O'ynayapman. Qotib qoldi, брат, menda. Menimcha o'tib qoldi menda. Qani? Ay, o'yna. To'kin, to'kin, la, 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 la. Fight. Ey, блядь, nima qoldi, брат? Nima qilyapti bu? Finish him. Всё, спасибо за игру, давайте. Xullas, ko'rib turganlarda Ahror FIFA yutgan bo'lsa, Mortal Kombatda nima gap? Nima gap? Nima gap? Edit qilish kerakmidi? Hop, hop, Edit hop. qilish kerakmidi? Qanaqa edi? Qanaqa edi? Mana bunaqasidanmidi? Qanaqa edi? Yo, qarang, qarang. Ha, ha, Siz Mortal ha, ha. Kombatda yorib yuborgan bo'lsangiz, men sizni Barselonada, Real Madridda tushundingiz a? Xullas, men Keyingisi yutaylik, ko'p gapirmasdan bo'ldi. Agar shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, videoga like bosinglar, bizda keyingi challenge. Xullas, bizda keyingi shartimizni ko'rib turganlarda, men nima qilaman bilasizmi? Alright. Demoqchi edim, nollarni. Xullas, bizda ko'rib turganlarda Keyingi shartimiz dart. Kim bir boshlaydi? Да, конечно. Don Don Ziki demoqchi edim. Пошел Ну, нахуй, ладно, man birinchiman, давай, gaz. Bilasizlar qoidalarni. Agar Ha. tushib ketsa hisob emas. Bo'l, bo'l. Uchtami shunda? Uchtadan Uchtadan, otiladimi? ha. Ketdi. Sal uzoqroqdan otinglar. Mana mana Qayerdan? daraxtdan otinglar mana. Uy, блин. Брат, вообще ekan u. Давай, gaz. Qarang. Aha. Бля, 6. Понял, да? Yaxshi. Ketdik. One point bo'ldi, ketdi, bitta minus. 3. 9 общий. 9, yaxshi. Alright, alright, alright. Nice try, nice try. Okay, endi Ну-ка, mana. давай, ты попробуй. Qizilga tushsa, men сразу uyga ketaman, похуй, давай. Давай, нищий. Понятно. 6. Man manda ham shunaqa edi. Понятно. 6. Yutqizdim. И такой ko'zimni yumib tol. Aha. So'nggi, so'nggi ham edi, nima edi, nima edi? A, yaxshi. Keling Necha endi. tushdi? 9. Ебать, брат. Necha pulga oldim mana shuni, bilasizmi? Tabriklayman, yutdingiz. Aha. Xullas, общий счёт da mana ko'rib turganlarda tepada chiqadi. Demak, bizada keyingi shart. Ketdi. Va nihoyat Va nihoyat shuncha. shunchasini yutaverib, endi mana oxiriga ham kelib turib yutaman, manimcha. Ana. Sorry, men 5. Xullas, bizada oxirgi challenge ko'rib turganlarda tir otamiz. Tir emas, tir, bro. Tir. Тир. Тир один моб, мой статус кудрич, не приму донат. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Сосать. Birinchi o'q Бронский. otadi. Birinchi o'q otadi. Oxirgi chizasiz. A? Mana, shunaqami? Wow, bro. Да, делаем. AWPшник mana simple, Voy, ketdi. ketdi mana. Делаем. U Первый пошел deydi. Xaltdan, xaltdan Qani, man yuragim buni, sinyapti. man buni qanaqa qilib turib yetish kerak? Keling. Uy. Hoppa. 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 Aha. O'qilashni o'rgatyapman. Aha. Voy. Chalg'itdi-da, naslab turdi bu. Voy. Voy. Tegdi. Tegdimi, nima bo'ldi? Tegdi, lekin yiqilmadi. Tegdi, lekin yiqilmadi. Slow mo'ni qo'ying menga. Tegdi-yu. Ну, yiqilmadi-yu. Hisoblaylik. Yo'q. Hozir qisib turing. Что-то не то, ya. Ne, bo'ldi. Faqat boshida tegdi, Boshida buyog'iga. bo'ldi, yaxshi start bo'ldi. Falsh start bu. Oxirgi o'q 5 ta imkoniyatdan hozircha bitta tushirdi. Ko'ramiz. Oppa! Хотя бы, ладно, ikkita. Demak, Ahror Beshtadanmi? boshi bilan oxirida Tegdi-da. yaxshi. Lekin qarang, bo'pti. Shuni komment yozib qoldiringlar. Ko'rdinglar o'zinglar, boshiga tegdi, lekin yiqilmadi. Hisoblaymizmi yo'qmi? Bu чертов bilan hisoblamaymiz deyapti. I don't know. Bro. Kommentariyada o'zinglar yozib qoldiringlar. Hozir mana shu yiqilganlarni poylayman-da, chunki ular yiqilgan. Ha. Ozgina Axilles kuchi yordam keladi. Axilles. Axilles. Axlelele, Axlelas. Kuldirib turaymi? Uy, бля. Ну, menda ham xuddi shunaqa boshlandi. Alright? Давай. Yiqilmagani. Yiqildimi? Давай, давай, давай. Qarang, mana shuni yutqizsam, videoyingizda boshqa chiqmayman. Shuni hisobga olib otavering, a? Ayuni poylaymi? Ayuni poylang. Kulib otolmaysiz, давай. Nima bu? Nima nima? Nima bu? Yarmi yiqildi-yu. Tegmadi-yu, to'g'rimi? Tegmadi-yu. Yarmi yiqildi, Bola hisoblanmaydi. ko'rdingizmi? Hisoblanmaydi. Hisobmi? Hisoblanmaydi. Qani hisob, qani yarim? Qani PUBG? Bo'ldi, uni problemasi bizaniki emas u. Bo'ldi, hisoblanmaydi. Ne? Voy, nima bu? Nima bo'ldi? Nima bu? Yana yiqil, yarim yiqildi. Yo'q, hisoblanmaydi. Yo'q, menimcha u shunaqa Yo'q, yiqiladi. yo'q, полностью полностью tushish kerak. Либо men shundoq ketaman, bo'ldi. Havodan tushdi. Sizni o'qizdan emas. Man nima qildim hozir qaranglar. 5 Okey, tadan 2-2. 4 ta tekkizdim. Man ham boya headshot tekkizdim-u. Bo'pti, sizgina hisoblaymiz. Sizgina hisoblamaymiz. Давай, делай, брат. Я согласен, в принципе. Предлагаю yana bittadan o'q. Aha. И bitta всё, решающий. Полный yiqilish kerak, a? Полный qilish kerak. Ha, Nas. Hazilkash. Voy! Voy! Nima bo'ldi? Tezligi yiqilmadi. Ko'rib turganlardek Ahror ketdi. Video shu joyda tugadi. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Naslab turdingiz-da. Sirpanib ketdim, bunaqa bo'ldi-da. Qanaqa qanaqa? Nima Bu bo'ldi? ani montajyor, ani Saltoni bitta ko'rsatinglar. FIFAda necha marta aylanuvdi? Ahror kanaliga ham obuna bo'lib Man mana shuni qo'yinglar. otaman, epok. Bizlarni ham kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolisa tez orada 500 mingta bo'lishimiz kerak. O'shanga qo'llab-quvvatlab olsanglar, xursand bo'lamiz. Если chu, Tez orada 500 mingta bo'lishimiz kerak. Qanchasiz? 490 mingta. Ko'tman agardingchi. Agar mana shunaqa Ahror slivlarni ko'rmoqchi bo'lsanglar, ushbu QR Slivlarni. kodda Telegram kanaliga o'tib olinglar. IQ ga sizlar.